Xo'p, hammaga assalomu alaykum. Keyingi obyektimiz Parkentskiy bozori orqasida, Mirzo Ulug'bek tumani Parkentskiy bozori orqasida. Mana ikki xonali uy, 9 этажка ni, 3-etaji, 57 kvadrat metr. Uyimiz ipotekaga ham to'g'ri keladi. Uyimizning narxi 55 ming dollar. Bu zalimiz bo'lyapti. U yoqda balkon. Xo'p, bu mana koridor. Bu кухня. Кухня mebellari qolyapti. U yerda balkon, xohlovchilar o'sha yerda gazini foydalanaveradi. Xohlasanglar bu yoqqa olib chiqasizlar. Keyingi xonaga kiramiz. Butimiz mana spalni. Spalni holati yaxshi. Bu yerda mana oynalari bor. Xullas, sanuzelga. Bu mana sanuzel. Xullas, bizani kuzatinglar. Sizlar bilan uychi bolalar. Salomat bo'linglar. Mo'ljal, orientir Ummon to'yxona, Parkentskiy Ummon to'yxona.